Asal qizim mani mana opasi bilan o'ynab kelishyapti ko'chada. Oppoq jonisi mana огородlarga suvlarni ochyapti chiroyli qilib. Mana manzarani qaranglar qanaqa chiroyli. Pomidor. Bu bodring. Bodringlar solgan rosa chiroyli qilib. Bunisi pomidor, orada bolgarskiy, baqlajon, lo'ya. Sumayaxon, qalaysiz qizim? Kelyapsizmi? Qayoqqa bordingiz? Qayoqqa bordingiz? Nima ekan bu qizim? Kashnichlar ekanmi? Qayoqqa bordingiz qizim? Ko'chaga chiqdingizmi? Voy, turing qizim, voy, bum bo'lib ketdi qizim. Opoqiga bunday boring, opoqiga boring qizim. Opoqi deng, chaqiring. Qo'lingizni oling. Opoqi deng. Opoqijon deng. Opoq deng. Bodringda gullab solganini ko'rsataman hozir mana. Bodring solgan. Chumalilarimiz oziqlanyapti, boshlashibdi. Mana bu yerda ham solgan. Bular hammasi bodring. Endi pomidorni ko'rsataman. Mana pomidor. Bular pomidor. Mana chiroyli manzara. Mana. Hammasi solib yotibdi pomidorlar. Bu yoqda bular hammasi kartoshka oxirida, kartoshkalar. Sumayaxon, tushiring qo'lni, tushiring, tushiring qizim, tushiring, tushiring. Mana, mana ular lo'ya. Lo'yalar. Bu bolgarskiy, hali endi katta bo'lyapti bolgarskiylarimiz. Bag'da mana Sumayaxon. Sumayaxon, uncha yiqilaverasiz qizim. Opasi bilan o'ynayapti Sumayaxon. Kashnichlar ko'ryapsizmi? Qulpinoyimiz qani? Qizim, boring qulpinoyingizga borib qo'ying bitta. Boring qulpinoyingizga. Qani qulpinoyingiz? Bag'dan boring Sumayaxon. Bunday boring qizim. Bag'da Sumayaxonning qulpinoylari. Qulpilari mana qulpi qulpisi qizim. Qulpinoy mana. Baribir hovli uyda yashash mazza. Tabiat chiroyli. Gullar mana har xil. Ochilib yotibdi gullar. Kaktusim tuvida nimagadir quriganga o'xshab qoluvdi. Yerga olsa ana g'unchalar qilyapti. Ochiladi endi. Mana. Ochilganda sizlarga rasmini qo'yaman. G'unchalar. Bag'da tuvak gullarimiz. Gullarni sevuvchilar bormi? Mana. Gullarni parvarish qilolmayotganlar bemalol murojaat qilsalaring, o'rgataman. Mana shunaqa yaltirab turadigan gullar. Yaltirab mana. Bu gulning nomi ayol baxti mana. Ayol baxti deb nomlanadi. Mana. Bunaqa bekinib turar ekanda, qaranglar. Uyalib bekinib turar ekan. Ayol baxti ekan bu. Ayol bu atrofidagi baxti. Taylaridan rosa chiqaryapti bu mana. Qulpinoy bor ekanmi qizim? Qarangchi qulpinoyni. Qarang bormikan? Bor ekanmi? Yo'q ekanmi? Qolmabdimi? Bilmasham deb qo'ying. Sumayaxon, bilmasam deb qo'ying. Bor ekanmi qizim? Qani qarangchi? Bor ekanmi qulpinoy? Olib keling bo'lsa. Olib keling menga. Voy voy voy, sekin sekin. Bormi qizim? Qani? Yo'q ekanmi? Qolmabdimi? Qolmabdimi? U yerga boringchi, nariyog'iga boringchi. Narirog'iga boringchi qizim. Sekin yuring. Sekin sekin. Bor ekanmi? Qarangchi. Bor ekanmi qizim? Menga qarangchi. Qulupnoy bormi? Yo'q ekanmi? Ha, keling bo'lmasam, kelavering oldimga. Sekin keling. Qulupnoyxo'rlar bormi yana mani qizimdaqa? Judayam qulupnoyni yaxshi ko'radi. Bitta pishsa bitta olib yeydi. Qizim. Nima bo'ldi? Tosh kirib ketdimi oyog'ingizga? Kelingmi, olib tashlayman. Bunday keling. Voy voy, sekin qizim. To'xtang, men o'zim boraman. To'xtang qizim. Bering qo'lingizni menga. Sekin. Voy, sekin qizim. Voy, sekin qizim. Opoqiz qani? Opoq qani? Opoq qani? Boring opoqingizga boring. Opoqingizga boring. Opoqisiga ketdi qizim. Opoqimiz suv ochyapti.